Voy, uyimni poli yomon eskirib ketibdi-yu, bolalar, qaranglar. Hammaga salom do'stlar. Men Sim Kompot, meni yangi videomga xush kelibsizlar. Bolalar, qaranglar, meni polim yomon eskirib ketibdi deb boru. O'zi uyim remonti ham yomon eskirib ketgan. Ancha bo'ldi uyim remont qilmayotganimga. Mana shu doskalarni, hamma narsalarni o'zgartirishim kerak. Havo ham yaxshi ekan. Kakras hozir o'rmonga borib kelinglar, biz doskalar olib kelamiz. Mana shunaqa daraxtlar chopib. Bugun shu ish qilamiz, ishga chiqmasdan qaranglar, yomon eskirib ketibdi deb boru. Uyimni bugun remont qilamiz. Demak, aboylarni, doskalarni hamma yoqni o'zgartiramiz. Havo ham yaxshi, kakras o'rmonga boradigan havo. Kelinglar, mana taporni olamiz dedi. Bo'ldi, endi ketdi o'rmonga doskalar olib kelamiz. Tak qanicha, hoppa, davay bu yoqqa kelaring, mana shu yerdan boshlaymiz. Mayli bo'ldi, unda hozir mana shu daraxtlarni yig'ib olaylik, keyin videoni yoqaman. Tak tezroq endi mana shularni yig'amiz. Qancha vaqt ketadi lekin bilmayman, to'g'risini aytsam. Mayli hammasini tez qilib bo'laman degan umiddaman bo'ldi. Hozir unda men kamerani yoqaman. Davay tezroq yomon sekin bo'lyapti deb borib, mayli kelinglar endi tezroq chopib tashlaymiz. Menda endi qaranglar qancha ekan endi. Tak hoppa bolalar, qaranglar 232 ta anaqa bor ekan menda doska. Bo'ldi bolalar, ketdi, menga kakras shu yetadi. Polimi bor yoki doskadan qilib chiqamiz. Men bolalar nima deysizlar mana shu tosh o'rniga? Kelinglar shunaqa qilamiz unda. Kelinglar mana shu toshlarni anaqa qilamiz deb bizamiz. Mana shularning o'rniga issiqqina doska qilamiz. To'xtanglar, tushunmadim men bu nima bu? To'xtanglar bolalar, men bu nima bu? Qaranglar, yoki to'xtanglar bolalar, meni miyamga nimadir kelayotgandek bo'lyapti deb borib, voy to'xtanglar bolalar, men esladim buni. 5 yil oldin. Men qanaqadir qishloqqa keldim deb borib, qanaqadir 13-man qishloq ekan. Menda juda ham ko'p izumrud narsalar bor-da. Qayoqqa bekitikina bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Qayoqgadir bekitishim kerak men bularni. Men qishloqlarga endi men ishonmayman deb borib, agar o'g'irlab ketishdachi, men izumrudlarimni yomon qo'rqyapman. Men bu izumrudlarni endi juda ham ko'p yig'ganman-da. Vashsha qiyin bo'ladi. Izumrudlarni yig'ish kerak. Endi qanaqadir qilib bekitamiz. Maqsamikina men bu sandig'imda endi saqlamayman. Sandig'imdan o'g'irlab ketib qolishligi mumkin. Bolalar, iltimos menga ideya beravringlar. Maqsam bo'ladi. Aytgancha menda mana bunaqa seyf bor-ku. Bu seyfni men qayoqqa qo'y ekan? Bu seyfni men borib, endi uyimda ham joy kam deb borib kichkina uy berib qo'yishdi menga. Yoki kelinglar mana shu polni tagiga qazib qo'yamiz. Kelinglar qancha bambatga qo'yamiz de, shu yerga qo'yamiz. Bo'ldi, buni qishloqlar umuman topisha olmaydi 100%. Bo'ldi, men shu yerga unda narsalarimni bekitib qo'yaman. Stop. Bilaman, siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Meni maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz meni maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Bolalar, men esladim. Men bu seyfni 5 yil oldin qazib qo'ygan edim-ku. Bolalar, men qanaqa qilib buni esimdan chiqarib qo'yganman? Sizlar tushunyapsizlarmi bolalar? Men 5 yil oldin bu seyfni bekitib qo'ygan edim, lekin to'g'risini aytsam, bu seyf ichida nima borligini men umuman bilmayman. Vobshe esimdan chiqib ketgan. Kelinglar bolalar, buni sizlar bilan birga ochib ko'ramizmi? Buni paroli nechikina bolalar, sizlarni esinglardami? Parol men lekin esimdan chiqarib qo'ydim-da. O'zi 100% shunaqa. Endi 5 yil oldin ana qazib qo'ygan seyfimni parolini qayerdan eslaymanmi? Kelinglar, mana buni doska bilan yopamiz-da. Buni esa qoldirib turamiz. Bu seyfni ochish kerak qanaqadir qilib. Kelinglar, yoki hamma narsani qo'yib turamiz-da. Birinchi bo'lib shu seyfni ochishga harakat qilamiz. Qanicha endi parolni terishga harakat qilamiz. Esdan chiqib ketganda yoki to'xtanglar. To'xtanglar. 2, 3, 4, 6 7, 8, 9. To'xtanglar qani? Bolalar, ochildi. Ura! Bolalar, men parolni esladim. Bo'ldi, endi hozir kelinglar qani ochamiz, ko'ramiz nimalar bor ekan bu yerda. Bolalar, sizlar tayyormisizlar? Qanicha 1, 2, 3. Bolalar, qaranglar bu yerda qancha narsalar bor ekan. Bo'ldi, men kamerani o'chiraman. Yoki mayli bolalar, hazillashdim. Qaranglar bolalar, bu yerda qancha narsalar bor ekan. Olmos, pullar. Ko'ryapsizlarmi? Vashshe ko'p narsa bu yerda. Shuncha pulni men qayerdan olganman? Даже hozir menda buncha pullar yo'q-ku. Men oldin juda ham boy bo'lgan ekanman. Men endi bu pullarni bemalol otib bera olmayman. Mazza qilishdaman men endi bu pullarni.
Ura bolaman bu bilan maza qilib ishlataman endi qaranglar. Yana tilla, olmos, har xil narsalar. O, endi otamiz mana shu pullarni yoki to'xtanglar olib qolaylik, tag'in qishloqlar ko'rib olmasin. Даже mana bunaqa qilib o'sib tashlay olmayman qaranglar bolalar. Voy, juda ham ko'p bu pullar. Maza qilib ishlataman men endi bu pullarni. Ya даже qaranglar bolalar, qo'van pul bilan to'lgan ekan. Voy, bu bolalar jo'shi boyman, uni kelinglar bunaqa qilib otvoramiz. Yoki to'xtanglar bolalar, tag'in ko'chani isrof qilmaylik, kelinglar olib olaylik, bir qop pul endi kam pul emas, to'g'rimi? Hop, qayerga ketdi? Qani pulchim menim, qani qop. Hozir to'xtaydi. Bo'ldi, mana ekan, mana topdim men buni. Ana bo'ldi, lekin juda ham ko'p narsa ekanda boru. Hop, ketdi endi uy ichiga. Mamut qaranglar, mana ajoyib tangalar ham bor ekan, ko'rasizlarmi? Mana dollar yozig'i bor. Bu ham vashqa qimmat bo'lsa kerak. Mana qishloq ko'p qolmasin, tag'im ketdi ichkariga. Hop, bolalar bo'ldi, qani bu yerda hali juda ham ko'p narsalar bor. Qaranglar, menda hozir atiga 16 ta izmrud bordi. Mamutda esa qo'limda juda ham ko'p narsalar bor. Vashchi boyman, men endi bolalar. Mendan boy yo'q endi. Men vashchi boyman, ko'rasizlarmi bolalar men bilan. Yana undan tashqari qaranglar, qanaqadir qoplar ham bor ekan bolalar, ko'rasizlarmi? Shuncha puldan tashqari dash mana bunaqa qoplar ham bor ekan, qaranglar bolalar. Men endi vashchi milliarderman. Bu qoplarni ichida nima lekin bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Men to'g'risini aytsam, bittasini ham eslolmayapman lekin. Vashchi esimda bu qoplarning ichida nima bor? Bo'ldi, men bu narsani qaranglar, juda ham zo'r, anaqa boshga taqib oladigan narsa, ko'rasizlarmi? Bunaqa ramashkali gullarni tushunmadim, mayli, juda ham zo'r narsa ekan lekin. Vashchi yoqdi menga. Mamutda yana qaranglar, qanaqadir tillali korona bor ekanmi, qanichi? Nima bolalar, qaranglar, rosaga ismli tillali korona bor ekan. Wow, men vashchi milliarderman. Bunaqa koronalar bilasizlarmi bolalar, uncha odamda yo'q-da. Menda bor-da bunaqa korona, qaranglar. Men даже buni sotsam vashchi milliarder bo'lib ketaman. Bolalar juda ham zo'r korona ekan lekin. Shuncha narsalar bor menda, vashchi zo'r. Maza qilamiz endi bu pullarni. Mamutda-chi qanichi mana nima bu? To'g'danglar bolalar, menimcha men bu narsani eslayapman. Men oldin mexanizm narsalarni juda ham yaxshi ko'rardim-da. Bitta zo'r narsa ishlab chiqargan edim. Hop, kelinglar, qaranglar, bu bitta juda ham zo'r ferma bolalar. Men katta fermani bitta blokchain bekitib qo'yganman. Ana bolalar, qaranglar, juda ham katta ferma paydo bo'ldi, ko'ryapsizlarmi? Wow, vashchi zo'r. Mamutda qaranglar, bunaqa ajoyib gul chiqib keldi qatandi. Voy, men fermani qaranglar bolalar, vashchi zo'r-ku. Maza qilib meni bu fermada ovqatlar qilamiz. Hozir endi bunaqa narsalarni qilish esimdan chiqib ketganda boru, bekorga esimdan chiqib ketganda. Agar hozir bo'lsa juda ham zo'r bo'lardi. Maylan ketdi uyga, yana qanaqadir qoplar ham bor edi, ko'ramiz ular nima ekan. Bitta bunaqa zo'r fermalar ham bor menda. Maylan ketdi uyga. Qaranglar bolalar, bitta dona doskalarni alishtiraman deb shuncha narsalar topib oldim. Yana bunaqa drill bor ekanmi bolalar, qaranglar. Ajoyib drill bor ekan, lekin normalniy qazirkan-a. Ana olmosli kirkadagi qazirkan-da, примерно. Yaxshi, lekin juda ham tez qazyapti. Menga yoqtirsa ham chiroyli, ajoyib anaqa ekan drill. Mayli, xo'p, bu drillni o'zimga saqlab qolaman. Kerak bo'lganda shaxtalar borganimda ishlatishimga kerak bo'ladi. Juda ham zo'r ekan mana bu drill. Mayli, kelinglar, buni olamiz, olib yurmaymiz. Qishloq manda qishmay borya qolay. Mayli, Mamutni yopib qo'ya qolaylik. Tamam, qishloqlar kelib qolmasdi. Mamutni nima bo'layotgan ekan deb uyimga bostirib kirib, bolalar. Yana qaranglar, Mamutda qanadir mana qoplar ham bor ekan. Bu nima bu endi? Kelinglar, ochib ko'ramiz qanaqa qop ekan. Bolalar, qaranglar, bu yerda yana pul bor ekan. Bolalar, ko'ryapsizlarmi qancha pul bor ekan? Men vashchi milliarder bo'lgan ekanman. Oldi. Qaranglar, vashchi ko'p pulim bo'lgan ekanman, ko'ryapsizlarmi bolalar? Juda ham ko'p pulim bo'lgan ekan. Mayli, xo'p, kelinglar, bularni ham olamiz, hammaga olib yurmasdan. Lekin vashchi zo'r deb bor bolalar, qaranglar, shuncha narsalarim bor endi menda. Men juda ham boyman, endi milliarderman. Mayli, men qopda yana nimalar bor ekan? Qanichi Mamutda nima bu? Bolalar, bu ana kitob bu. Men oldin juda ham maza qilib shu kitobni o'qirdim. Endi esimda yo'q. Hozir qanaqa edi buni ichlari? Mayli, vaqtim bo'lganda balki o'qib ko'rarman yana. Mamutda yana qanaqadir sok bor ekan. Bolalar, qaranglar, napitka. Ish ko'ramiz ham. Bolalar, 5 yil aynib qolmaganmikin? Mayli, kelinglar, bitta ish ko'ramiz. Bolalar, qaranglar, qanaqadir effekt ham beribdi menga. Agar effekt bergan bo'lsa, juda ham zo'r. Qishloqqa qoch bermanga uni. Mayli, ko'chani musor qilmaymiz. Bu yerda yana qanichi mana naushnik bor ekan. Bolalar, qaranglar, mana hozir skinimni ko'rasizlar, mana bunaqa ajoyib naushnik bor mana boshimda. Lekin oldin menda bunaqa naushnik emas, mana shunaqa naushnik bo'lgan. Menda kelinglar, mana shu taqib ko'ramiz, ko'rasizlarmi? Eski naushnik. Hozir menimcha bu ishlamayotgan bo'lsa kerak o'zi. 5 yil bo'ldi endi bolalar, to'g'rimi? Mayli, kelinglar buni yoki videoni oxiriga ham shu naushnik beramiz. Mayli, xo'p, eski narsani eslab. Mana nima ekan qanichi? Bu chunmoq. Bu qilich-ku. Qanaqa qilich ekan? Lekin juda ham kuchli qilichga o'xshayapti. Ajoyib qilich menimcha. Lekin uron ham ko'p ekan.
hovlili qishloqlar temingizda qanaqa echkilar topib olamizmi yoki sigirmi? Sigirlar bilan tekshirib ko'ramiz qanaqa mo'shniligini. Ketdi qani hech kimdir bormi bu yoqda yoki qani hech keldi mana qazib ko'ramiz. Endi qazishga mana bunaqa zo'r bo'lmasa kerak bu. Endi qilishlar u odam o'ldirishga qilingan, odam emas, ani hayvonlarni o'ldirishga. Maylan, xo'p, mana nima bu qanichi? O, mana bu yerda tushunmadim, qani tosh ekanmi? Bu bolalar qaranglar, toshga o'xshayapti. Ajoyib ot ekan, lekin qaranglar, crafting nimadir. O, maylan bu-chi, vau, qaranglar, bunaqa kristal bor ekan, yana bunaqa izumrud. O, bolalar qaranglar, mana bu kirkani, bu kirka lekin tez qaziyotgan, qaranglar. Ana o'tgan safarda kirkadan ancha yaxshiroq ekan bu, dreldan ko'ra. Juda ham zo'r ekan, yoqdi menga, yaxshi ekan. Mana bu kristal ham ajoyib ekan. Bolalar, men buni bilaman, bu nimaligini men bilaman. Hozir men oldin Lucky Blocklarni juda ham yoqardi demanga. U Lucky Blocklar menda yo'qligida shu narsani yaratganman, mana mexanizmlardan. Buni bundoq bilsa o'sha Lucky Blockga o'xshab narsalar uchadi bundan. Mana bunaqa o'qqa tushdi. Bolalarga ko'rasizlarmi? Bu maza qilib bundoq otsa bo'ladi. Juda ham zo'r lekin. Maylan bu menga yoqdi lekin. Maylan ketdi antga. Tak ketdi uyga shu qopdagi hamma narsalarni ham ko'rib bo'ldim o'sha. Maylan kelinglar endi mana bu qazib qo'yish kerak menimcha. Aytgancha bu yerda yana bitta qop bor edi. Bildim bu yerda lekin hech nima yo'q ekan. Maylan. Yo'q to'xtanglar, men bu qopni ochdim. Mana bu ichi qolaylik, kelinglar ko'chaga ketdi. Qanichi bu qopda nima ekan endi? Bu yerda menimcha qanaqa kodmi? Tushunmadim. Kod nima bu? Ajoyib. Maylan, xo'p. Kelinglar, men qopga men narsalarimni solib qo'yaman deb bo'ldi. Bularni o'zi bolalar endi maza qilib ishlatamiz. Shuncha narsalarni qayerga ishlatamiz bolalar? Sizlar kommentariyaga yozib turinglar, kompot mana bunaqa narsalar sotib olmaymini sotib oldim. Men aytgan narsalarni sotib olaman. Juda ham chotkiya lekin bolalar. Bugungi video juda ham zo'r bo'ldi. Videoni Polni o'zini alishtiraman deb ko'rasizlar, shuncha narsalar oldim, qaranglar. Juda ham zo'r bo'ldi, anaqa qotganim. Juda ham zo'r bo'ldi. Mayli. Nushta bolalar, agar bugungi videom yoqqan bo'lsa, hammanglardan like kutib qolaman. Keyingi videoni kutib qolaman. Xayr, sog' bo'linglar. Obuna tugmasini bosib qo'yishingiz sizlardan chiqmasa, men esa ketdim pullarimni ishlatishga.